25 yaşında mən və qabla təhavlat min hüquq bahçədən fərq buldum və həmçinin min 6 il xüsusi məktəblərə dərs vergən mən və dəftər bond estrik teatrga fəaliyyətdə iştimailər biz bur idi və dəftərgə işləgən mən və neçə dəftərləgə bəhəysə kormən və sərviyər işləgən mən və həmçinin ətlaat fərhəngə əlbəttə cəmhuriyyət vaxtıda بحث رضاکار و همچنان فعالیت های اجتماعی و فرهنگی بز باریده. Demak, siz aytyapsizki, mana baxsh huquqiyda o'qiganman, demak maktabni ham yaxshi bitirgansiz, keyin oliy bilim yurtiga kirgansiz. Sizning oilangiz, ota-onangiz mana shu o'qishga borishingizni hamisha qo'llab-quvvatlashganmi? Bəli, meni atam və anam hamaları namı xuda bir roşan fikir famil hamaları daim men təşviq qilganlar və şu məktəb dövrəsindən men fəaliyyət ictimailərim bor idi və meni köp təşviq qılıdılar və uşa dövrədən ki menə fəaliyyətlərim bor idi, vəzifəm bor idi və həm dərs oxuydum və həm fəaliyyətlərim bor idi və uşanı yıldıqam men dəftərə əksət dərs oxuydum və uşa pıllə men bəhəysə şagird mümtaz intixab bol و فامیل اجازه بیرده تقریبا اون کن من سیر علمیگه شو افغانستان ده اون ولایتی ده اشتراک کلدم و مختلف ولایت لرگه بردی مختلف جایلردن تاریخ جایلردن دیدن کلدیم و آتم و آنم البته اکلار به همه لره من دایم تشویق گلده و شو حاضر دیم شو شرایط دیم شلا من آدمگه تاختگن و من دایم همکاری کلدلم Ana shu hamkorlik ota-onangizning, inilaringizning qo'llovi siz uchun muhimmi? Ko'pdan ko'p muhim. Agar bir famil bir qizga agar ijoza bermasa, u qizni uydan chiqib dars o'qimog'i ko'p qiyin. Har sharoitga. Xo'p, Afg'onistonda tamom ko'pi albatta familiyalari sobiq kasb bir sunnati familiya edi. Va xusus oilalar, oilalarda va yo ham ayollarda va qizlarda ko'p ijoza bermaydilar. Ki uydan chiqib ular dars o'qisinlar va jamoaga xizmat qilsinlar. Ammo shu ham meni familiyam va ham shukur shu necha vaqt shu ko'p familiya Ola shu ayollarga ijoza beradi ki dars o'qisinlar. Agar shu bu marbut bo'ladi har familiyaga. Agar bir famil ijoza bermasan ki qizi uydan chiqsa, unga ko'p mushkul ki u jamoaga kelsin, xizmat qilsin, boshqa oilalar ayollarda yo qizlarda ularni tashviq qilsin, u ham bu sharoitga. O'sha uchun shu har familiyada tashviqi va har familiyada shu bexusus ona otani shu qizlarda himoyat qilmog'i ko'p muhim. Demak, mana shu kabi oilangizning qo'lloviga qaramay, mana Afg'onistonda vaziyat o'zgardi va mutaassifona siz o'qishingizni to'xtatishga majbur bo'ldingiz, shundaymi? Bəli, min semestr haf dedim ki, hükumət təğir idi və min semestr haşqa neçə vaxt məcbur buldum ki, pantun bar olmasam. Və kub bu mənə kub qiyin düşdü. Və hatta ki, min şu tur yildik, pantundik oqidim, şu şavqim idi ki, axir kun ki, min fariq bulaman, familim kesin, min oldum ki, toxtasın bir o'sha libosi ki men farq bo'laman o'sha ehsosini men o'shani ko'p xohlaydimki kiysam o'sha libosda ammo mutaassifona men shu oxir semestrimdaki farq bo'ldim o'sha hadafimga yetisha olmadim ammo shuncha bo'ldiki san'atimni olsamu faqat uyga kelsam bu voqea ko'p qiyin tushdi ki shu hadafimga yetisha olmadim ammo bo'lsam men unga qarab o'tirmadimki yo endi boyat men uyga o'tirsam yo sharoitga tan bersam muboraza qildim familiyam men bilan hamkorlik qildim men idoma berdim shu ishimga avval bir korgohga albatta bahaysi mol ishladim undan keyin daftarga imtiyon berdim bahaysi korman o'rga ishladim undan keyin ko'rdimki o'zimga bekorlik bir kun qancha qiyin tushadi kurs yo'q maktab yo'q pantun bundoq bo'ldi u qizlarki behib yo besavod edi yo maktab davrasi edi yo pantundan behib qoldi hatto san'at olgani yo'q yo vazifasi bor edi uyga o'tirdi qancha ularga qiyin hatto shu erkaklar vazifadan xalos bo'ldi shu zaf iqtisodiy ularga qancha mushkulotlar topildi uylarga ularga qancha qiyin o'sha uchun men shu budjet shaxsiydan tasmim oldim shu qizlar uchun shu shirkatda asos guzorlik qildim ibtido taqriban 30 ta qiz ishlaydi ammo shuncha xotinlar ayollar yo shu
qizlarda ki men hammasini bir joyga jam qildim, ularga shu zamini eshitdi. Albatta kasbi hayotiy u qolini pashimdisi yo savdo muzi yo sunufi tadrisi bu bir hadafim shu ediki, ular shu holatda afsurlilikdan ular chiqsin va hamchinan ular o'zlari xudkafo bo'lsin va shu bekorlik o'zimga ko'p qiyin tushibdi. Shu necha kun men bekor edim. O'sha uchun shu ehsos menga keldiki, men boyat ular bilan hamkor bo'lsam va shu ayollarga xizmat qilsam. Mana siz aytdingiz, mana shu shirkatga asos soldim deb. Ana shu shirkat haqida batafsilroq aytib bersangiz. Qachon bu shirkatga asos soldingiz? Uning nomi qanday? Xo'p, men bu shirkati Bonvon Satir, ke Satir o'zi bosat mane beradi, o'zi hijob mane beradi. Har qiz ayol ko'ra keladi o'sha bu hijobini yo shariatni hukmini ular murojaat qilgan va bu qaysi mushkul emas, shu otini ham saqalusini ham shu uchun men intixob qilganman va undan keyin burga 250 ta ayol va qizlar keladi, ishlaydilar ham ishlaydilar va ham dars o'qiydilar. Bu baxshilarga qolin bofi bor, yung bor va yungirmoq bor, hayotli bor, bigizduzi bor, bofindagi bor va necha baxshay sanoyi disti bor ki bular masrufi kor va bir yildan oshdi bu shirkatni men asos qildim. Xo'p, ba'daziki bular baxshi hayotlida oldimga qolini bu sanoyi distiga bular ishladilar. Ko'pi ko'raman hammasi pantun o'qiygan qizlar keladi erfa o'rganaylik deb, agani ularni vaqti boya dars ta'sirlarini idoma bersin. Maktablar qizlar hanuzgacha maktablarni faruq bo'lganlari yo'q, maktabdan qolgan ular keladi meni oldimga, bizlarni hayotligiga ogin yo'q qoling bofiya yunga shogird ogin deb ularni ko'rdim, ularni shavq aloqasini dars ta'limga ko'rdim. Endi tasmim oldim ki boyat sinfi savdo muzey va madrasa va sinf time kurs bilaga o'tsam va men taqriban 3 ta ustozni mazaf qildim ki birtasi lisons, ikkitasi lisons albatta keladilar dars beradi va birtasi ham bir qiziki xohlaydi u ma'lum bo'lsa oyindagi o'zi sinfiyozda edi, maktabdan qoldi, ko'p ham xohish qildiki meni aslan aloqam erfaga emas edi, men xohlaydimki agar qaragan bo'lsam boyat rasmiy vazifam bo'lsa nomi xudo o'zi ham bir shogirdi nuqba edi, men uni aloqasini ko'rdim shu sharoitga, bu agar kelib hayotli bu bag'ishlanib peshilsa uni aloqasi yo'q. Bas unga shu bir toym qizlari bachalariga 13 yoshidan kichik edi, unga bir sinf omoda qildim, u dars beradi, nomi xudo shu pullar ko'p yaxshi, ham o'zi mutolaasi ko'p omoda bo'lgan va ham shogirdlarni omoda qilgan va hamchinan 2 toym ustozlar urga 1 toymga shu qizlarga maktab pantundan qolgan shu darslari eslaridan chiqmasin deb ular dars o'qiydi va 1 toym ham u ayollar va qizlarki aslan maktab borganlari yo'q, ularni andozani biladi, nima ot bitmoqni biladi va aslan esoti bilmaydi, bir sinf ular bu ki dars o'qiydilar va shu hozir 250 ta ana shundoq ayollar va qizlar masruf va hammasi nomi xudo shu o'z aloqalari shavqlari bilan tamom shu toymlarga hozir bo'ladi va men bundan ko'p xushholman. Ammo bir mavzudan ki men biroz o'zim xafa bo'laman, shuki ko'p azlihozi moddiy ularga hamkorlik qilolmayman, faqat shuncha qilamanki ustozlarga agar bir mushda nazar olsam o'sha mushkulot yo lavozimi tajizotga zarurat bor shirkatga ularni omoda qilsam, u dega shogirdlarga shuncha hamkorlik qilamanki kelsinlar bir zotni o'rgansinlar, hadaqal bir marja bo'lsinki kelsin o'sha yerga azlihozi ruhiy ular bir himoya bo'lsin, shuncha dega ularga bir hamkorlik qilodim. Demak, mana siz aytayotganlaringizdan ma'lum bo'lyaptiki, hozir siz tashkil qilgan bu faoliyat anchayin keng miqyosli va ko'p jihatli. Mana shu hamma amallarni, bu faoliyatni qayerda olib boryapsizlar? O'zingizni uyingizdami yoki bir joyni ijaraga olib o'sha yerda tashkil qilinganmi? Men bu shirkatni tuzatdim o'zim uyim sharga va bu shirkatni men bir qariyaga tuzatganman. Har qancha bo'lsa bu shar bilan qariya farqi buki qariyaga mahdudiyatlar ko'proq shardan ko'ra, o'sha uchun ularni asla ijozasi yo'qki sharga kelsin. Menki hanuz bu tasvim bor ediki shu hanuz ham bu tasvim borki shu shirkatni necha qariyalarga boy tuzatsam, ammo shu hozir faqat qilodimki bir qariyaga xotinlar shundoq
masruf bo'lsam va urga men necha taqriban 3ta avli bor. Urda men kira olganman. Xotinlar qizlar o'sha yerga masruf kor. Demak, maxsus bir hovlini, 3ta hovlini mana aytdingiz, kirayaga olgansiz. Bundan tashqari muallimlarga ozgina maosh ham to'laysiz. Moliyaviy nuqtai nazardan qanday mushkulliklarga yuz tutamiz? Kim moliyalaydi mana shu faoliyatlarni hammasini? Men buni shurudan ham o'z moliy hisobimdan bu korxona tuzatdim. Ertada korga edi va ba'dan shu tadad ko'proq bo'ldi, shirkatga tabdil bo'ldi. Shu oydagi baxshi qoling bofiyo yungdan shu bisyor kam men o'zimga mafot olaman va undan keyin baxshi hayitlidan qarordodlarimiz bor. Ulardan shu baxshi molik men foyda qilaman, uni dubora men shunday chargishga tashlab ularga masraf qilaman. Hatto men shu moshika daftardan olidim, o'shani hammasini qizlarga ayollarga men masraf qildim. Bahotirki shu xizmat qilmoq meni hadafim edi. Vaqtiki men qariyaga boraman, qizlarni ko'raman, sobiqdan ko'ra qancha bular tag'yir qilgan. Hattoki ba'zi xonimlar az lahosa fishor ravoniy bular doktor bo'lidilar va doktorlar aytdiki, sizlar boyat bir joyga borsanglar uyga tablariz xush bo'lsin, adaqil bir ish qilsanglar. Xo'p, sharga undoq fursat masoyid emas, qariyaga ko'p behi qiyin dedi. So'ra shu korga tuzaldi, o'shalar o'zlari kelib taqozo qildiki, bizlar boyat burga kelaylik. Hattoki men part time qildim, ular o'zlari xohladiki boyat full time bo'lsin, bizlar kelamiz ketamiz va ko'p bularga ta'sir qilgan. Lazla hozir ruhiy va vaqti ketaman, bularni ko'raman qancha bularga foyda qilgan bu korga, bular hammasi shavq aloqa bilan keladi, ishlaydilar shu sharoit qancha mushkulotlarga ko'p xushol bo'laman va hozir moliyam o'shanchaki foyda qilolmay pas dubora ularni shu garajga tashlab shirkatga masraf qilaman. Demak, asosan siz o'zingizning shaxsiy mablag'ingiz tarafidan bu faoliyatni ta'minlab kelyapsiz, shunday bo'lyaptimi? Bale, bale, bale. O'z men ibtido taqriban 10 mingdan va 30ta qizni mana men shu hayotlida va sanoat ishini shuru qildim. Ba'dan ke shu tavaqqi xotinlar ko'proq bo'ldi, 50ta bo'ldi, so'ra 100ta bo'ldi. Yana mana shu 1 yildan oshdi degan shirkatni ochmog'im. Endi nomuqdi 250ta ayollar va qizlar masruf ko'rishgan. Demak, hozirgi kecha kunduzda sizni markazingizda 252 yaqin ayol va qizlar mana shu kabi ilm olish, bilim olish va kasb o'rganish faoliyati bilan mashg'ul. Boshqa tarafdan aytdingiz, sizni rasmiy ishingiz ham bor va u yerda olgan maoshingizni hatto shu faoliyatga sarflayapsiz. Siz uchun bu qiyin emasmi? Ham rasmiy ishni olib borish va ham mana shu ilmiy shirkatni yoki o'quv markazini boshqarish mushkul emasmi? Xo'p, ibtidoga menga mushkul edi, kimin shu Rossiyadagi qimog'im ko'p qiyin edi. Ammo men so'ra shu ishda ma'lumot qildim shirkatni, shirkatlarni borasiga, daftarlarni borasiga. Men bir tashkilot tuzatganman, ki har boshqa bir ustod va ustodlar boyat shu mudiriyati boyat shu tashkilotni qo'liga bo'lsin, ki baxshi mudir idoriy, baxshi mudir moliy va degaki baxshi logistik tadorikot, shu baxshi xazonador, shunday bir men tashkilot tuzatganman va o'sha qizlar ham hammasi lisons va pantun o'qiygan qizlarki pantunlari xalos bo'lgani yo'q, o'sha o'z qariyadan bo'ladi, ular nomuqida shu erta hammalari keladi, hamma zotni tanzim qiladilar to turbajacha. Degan shu mas'uliyatni tashkilotga qo'yganman va nomi xudo undoq ko'p menga qariya tarafdan mushkul ham ijod bo'lgani yo'q. Mana qariya tarafdan mushkul ijod bo'lgani yo'q deyapsiz, lekin biz bilamizki Afg'oniston an'anaviy jamiyat, bundan tashqari hozirda toliblar hokimiyatda, ular tarafdan judayam cheklovlar ko'p. Ana shu manzarada mana shu qizlarning sizning markazingizga kelishlariga yaqinlari, ota-onalari, inilari qarshilik ko'rsatishmayaptimi? Ibtido yo'lga ko'p mushkulot bor edi. Bahotirki shu Afg'onistonda xonadonlari ko'plari sunnati va hamchunin bu hokimiyat ham barcha
تحصیل بخش تعلیمی و همچنان بخش وظیفوی ده من اقیقن و شاچن براز منگه قینتوش ده براز مشکلی ده اما با مرور زمان فامیله هم کرده بو قندل هم مثل اوز ایالر اوز قریدن قیسی بیگانه یا قیسی بیگانه کیسه یا بران مشکلی ایجاد کسه و شاچن قریه منگه کب امکولی قدله بندله که اوز اولاره اوز قزلاره و شبر جاگه اشلایدیلا و بو برکسته مورگناده و هم از لحاظ روحی اولا کوب انرژی ولاده و شو افسر رگیدن که تقریبا بری لیکیل اولا ویگه ایدلا و شمدن چغاده و هم برکسته ارگنادلا و شو چون شو آخر لگه مینا مکولی قدرا اما حکومت تا همه بز بلا بز که حکومت شو همه جای بند بخصوص ادارات دولتی شو قینام بز لکه چغا بز یا مثلا محرم بول مستن کوب قین بزنم مجبور بر ارکاکت وظیفه دن خویب اوز بزنم الکی تالی واندان کین وظیفه طلب مو کوب قین برگه شو کوب قزلر لسانس نام خدا استعدادن هیز کم لیری روغ مگم اولاگا وظیفه طلب مو کوب قین و بو حکومت خوب هنوز هم ادارات دولتی که بار سای بزلگه کوب قین شو زادلار بزده مثلا شو اجناس که بزد توزد بز نام خدا همه لاره شو قولگه توزد ده بو بافندگیم یا بیگیز یا همه زاد تو قولیم بافی کوب قین بو اشله اما مثلا توزد ده اما بزلانه بازار بز یا بو اوزه بر مشکل بزلگه که شو آزر بزلگه بار و همچنان نمایشگاه هنوز اونده که باید یعنی نمایشگاه بوسن تمام ایولار اونگه اشتراقسن اونداق بر نمایشگاه یا و همچنان وظیفه کوب محدود خب بو مشکلات بو خب اینده شو چون بزلا کشقلا بس که شو مشکلات ده آلدگه شو قزلار اوزلارنه البته اولاگه بر روحیه بوسن اولا قلال سکه اوز ایغوستیه تاختال سلام من از ایتی اپسز مشکلیکلر کسب o'rgangan bilan bilim o'rgangan bilan hozirgi Afg'onistonda qizlar uchun biror vazifani topish mushkul, to'g'rimi? Ana shu nuqtai nazardan qizlar umidsizlikka tushmayaptimi? Mayli bizki o'rganyapmiz, kasb o'rganyapmiz, bilim olyapmiz, lekin kelajakda baribir imkonlarimiz yo'q biror joyda ishlash, mana shu o'rgangan narsalarimizni amaliy qilish imkonimiz yo'q deb umidsizlikka tushmayaptimi? خب کوپ قزلار شو مشکلات که حتی اوز بز اگر بر مثلا 5 سال یا 6 سال دیگم اگر شو شرایط شونده اوتی برسا شاید بزلد باشقه نرس یا دکتر بز قز یا قزلردن یا ایلردن بزلگه بومستن یا شاید بزل قزلردن با سواد تاپول مای بز شو بزلگه قیند کوب شو قزلم که ایلردم که من نولدم که اشلایدلا یا گانا موضوعی که بلگه کوب تاثیر قیگن شو موضوع که شو بو حالت قچنگه چه ایدامه قلده قچنگه چه بزل قلول می بز درس تاثیل بزگه ایدامه بیرالی بو اولگه کوب قیند اما حد اقل بولاده که شو کلیب که درس و قیدلا یا هم بر کس دورگنه دلا شو اولگه بر مزد بوسن اما بو لحاظ که بو موضوع درس تحصیل لرنه و بولاده اونو دیگه خوخ لی بس که آچلسه دیگه تقوضا قلا بس انشالله دیگه هر خدمت که ایالر چون قزلر چون کلو بزن کیسه انشالله استاده قلا بس Toliblar hozir ko'p sohalarda ayollarning faoliyatiga qarshi chiqishyapti. Ana shu nuqtai nazardan sizning bu markazni tashkil qilishingizga biror bir qarshilik bildirganmi mahalliy Tolibon hokimiyati? خب شو که قزلا مکتبلا بسته کورسلا بسته و ادارات دولتی که بزلا برال می بز بو اوزه بر قیین بخاطر ازی که وقتی که بزلا شرکت زد بز بزلا مستوفیت که یا هم بانک یا هم باشقه ادارات دولتی که ایچ کارگه بزلا ایش بست شده اما بزلاگه کوب مشکل که بو ادارات دولتی که برال می بز بروز مشکل بوگن اما شو بلا همه قزلار بجوز بو کارگاه و شرکت داشت موغو فقط شو کسب صنایع دستی دیگه یوله ولگه بغل بسته و شو چون دیگه بزده تو قلالا بز کش قلالا بز و شا قانلارگه و زبزده ایار قلالی یا موزلار حجاب بوسن یا هم شو ارکاکلارنه کیماکیت موغو بوسن بو موزادلارنه تو بزده کش قلالا بز که و شا مطابق که وزلاره
qonun qo'ygan o'shanday pesh ketaylik, haday qolsa har fırsatdan istifoda qilaylik, har sharoit bilan shundoq kinor ketaylik, shu bo'lmasinki taslim bo'maylik, shu sharoitga taslim bo'maylik. O'sha uchun shu mushkulot bu, ammo agar mushkulotga bizlar qarab o'tiraylik, bu mavuniki qizlarga, ayollarga bu ko'p qiyin tushadi, ammo bo'lsam bizlar majburmiz o'sha qonunga qo'yilgan, o'sha muqarrarga qo'yilgan, o'sha bilan kinoga kelaylik va bu korga shirkatlarni pesh etaylik. Mana siz aytyapsiz, hozirgi sharoitda biror bir hukumat idorasiga borolmaysiz, to'g'rimi? Sizni shirkatingizni qaytdan o'tkazish kerak bo'lgandir, lekin cheklovlar juda ko'p, siz shaxsan o'zingiz borolmaysiz. Mana shu vaziyatda qanday qilib erishdingiz bu markazni ochishga? Xo'p, men shu og'iz suhbatlarga aytdimki, meni otam ko'p men bilan hamkor va ular shu shirkatimda bahs maun men bilan ishlaydilar va ko'p hamkorlik qilgan va har idoratiki menga bir mushkul tursa ular boradi, baxturka erkaklarga ijoza bor, o'sha uchun ular ko'p men bilan hamkor va har shirkatim ular majburki shu bir nafar erkak ular bilan bo'lsin, shu idora davlatiga agar bir mushkullari yo bir zaruratlari bo'lsin ularni hal qilsinlar. Mana siz aytdingiz, shu shirkatni shaharda emas, qariyada tashkil qildingiz, chunki u yerda qizlar uchun imkoniyatlar kamroq. Shu kabi shirkatlar yana o'sha mintaqada, siz yashayotgan mintaqada bormi qizlar uchun? Xo'p, baxsh sanoi disti yo baxsh qolin, bu baxshlar shaharni ichiga ko'p va boshqa qariyalarga hadaqal har qariyaga bir nafar shu nechta qizlar ayollar bir joy bo'lib ular shundoq bir korga tuzatgan, hadaqal ularni ham hadafi menday shuki shu xotinlar qizlar masruf bo'lsin. Va xotirasizki unday aytsangiz bizlar ko'p daftarlar bizlarga hamkorlik qiladi yo hukumat ko'pdan ko'p bizlarga hamkorlik qiladi yo bozori behi ko'p yaxshi, unday emas. Faqat bu bizlarni meni va tamomi xotinlarga shirkatlari bor va shu baxsh sanoat ustiga ular ishlaydilar yo shirinpaz yo sobin so'z yo har baxshga bular ishlaydilar, haqiqat shuncha qiloladiki o'z masraflarini chiqarsin, ularga shu mushkul bor ki ammo bo'lsam shu boshqa qariyalarga albatta o'z qariyam okay, men ishlayman unga boshqa bunday shirkat emas, ammo boshqa qariyalarga shundoq bitta yo ikkita bu oilalar ishlaydilar. Agar qizlar shu sizning markazingizda o'rgangan bilimlari, o'rgangan kasblarini amalda ishlata olmasalar, biror vazifa olmasalar, lekin baribir mana shu kecha kunduzda sizning markazingizga kelib o'qishlari, bilim olishlari, kasb o'rganishlari nima uchun muhim deb o'ylaysiz? Xo'p, qizlar bir jamiyatni asosini tashkil beradi. Qismiki bizlar aytamiz zanonning paykal jamoas va ularni ta'lim va tahsil va ishlamoq haqlari. O'sha uchun bular bu vaqtda bir ayol bir qiz bosavod bo'lsa bir jamoa peshraft qiladi. Vaqtda bir familda agar bizlar nazarga olsaylik, agar bir vaqt erkakni moshi yo'q yo vazifasi yo'q, agar bir ayol bir qiz vazifasi bo'lsa u famil lahoz iqtisodiy ko'p yaxshi pesh ketadi, ammo agar hamma bir nafarga qarab o'tsa u vaqt shu familiyalar xonadonlar ham ko'p az lahoz iqtisodiy zaif bo'ladilar. Vaqti lahoz iqtisodiy zaif bo'lsa mushkulot ruhiy davoniy pesh keladi, shu asosiyatda ijtimoiy pesh keladi, shu mushkulotlar ko'p pesh keladi, ammo bir qiz bosavod bo'lsa bu ko'p muhim ham vaqti ular vazifa oladi atman o'sha moshik oladi yo o'sha masraf qiladi o'sha bir familiyaga. Vaqti bir famil az lahoz ijtimoiy, az lahoz farhangiy, az lahoz iqtisodiy vaqti bular yaxshi sathga qaror oldilar, o'sha raqam bir jamoa yaxshi sathga qaror olib ular inkishof qiladi va shundoq bir jamoadan bir kishvoq peshaf qiladi, ammo bir o'sha oilalar shu asosiy jamoani tashkil beradi ki ularni o'qimog'i o'rganmog'i va az lahoz ruhiy bularni yaxshi pesh ketmog'i ko'p muhim. Bahodir vaqtiki bir oila bir shu ayollar yo qizlar bir uyga az lahoz
ruhiyat lahoz bitmoq yo savodi bexapas bo'lsa shu sat ijtimoiysi ko'p past bo'lsa uli qilolmaydi bir avlodni yo qiz bo'lsa yo o'g'il bo'lsa tuzuk jamoaga taqdim qilsa bu vaqtda har familiyadan bir nafar tuzuk jamoaga taqdim bo'lmadi bu jamoadan bizlarni shu har vaziyatga ketdi har tarafga ketdi har inzivoga ketdi ulardan bizlar nimagina qilaylik o'sha uchun ayollarni va qizlarni bosbog'i va shu tahsili vazifasi ko'pdan ko'p muhim bahotirki ular asosi jamoa bir tiflda ular o'rgatadi tarbiya qiladi ko'p muhim bu vaqtiki bir nafarda ular qiloldi bir avlodlarni tuzuk tarbiya berdi shu erkaklarni oldiya to'xtadi va ularga hamkorlik qildi bir jamoa har fomil agar nazar olaylik bir bir ayol shunday yaxshi familiyalarga agar durust tarbiya bo'lgan bo'lsa durust tahsili pesh ketgan bo'lsa agar jamoani bir familiyada agar tuzuk pesh etsa ana shu raqam bir joma pesh etib ha o'sha kishilarni peshraft iqtisodiy farhangiy lahoz siyosiy har lahoz biz u kishilar shu baland safga qaror oladilar Yaqin kelajakda Afg'onistonda ayollarga nisbatan vaziyat o'zgarishi yoki toliblar o'z siyosatini yumshatishi o'zgartirishiga umidingiz bormi? Mana shu siz o'rgatayotgan qizlar ham kengroq imkoniyatlarga ega bo'lishadi degan umidingiz bormi? O'z ishingizning, mehnatingizning samarasini ko'rishga ko'zingiz yetadimi? Xo'p, bu shu har ayolki uydan chiqadi shu hadafgaki oyindagi adaqal qilolsinlarki shu qizlar azlahoza savod azlahoza sati tahsil bular pasmon bo'lmasin o'sha uchun bizlar kurash qilamizki shu qizlarni shu ayollar o'sha sobiqday bular sat savodi pesh keti bersa fahmi ko'proq bo'lay bersa vaqtiki bular ogoh bo'ldi o'sha raqam agar har menday har ayoli degan qilolsaki 100 ta qizni 50 ta qizni 50 ta ayolni agar ular ogoh qilsin bu mavzudan u 50 ta ayol 50 ta familiyaga borib ularni ogoh qiladi shunday inshaalloh umidvorlik bizlarga borki inshaalloh oyindalarga darba makotibi tahsilot qizlarga bo'z bo'lsin adaqa qizlar qilolsa ular shu tahsillarni idoma bersin va shu vazifa olib shu oyoqlarini ustiga to'xtasinlar Hozirgi kecha kunduzda sizni markazingizga kelayotgan qizlarning yoshi nechadan nechagacha? Xo'p, men baxshi sanoi disti va baxshi omuzishi kibo bular to 30 gacha bo va da baxshi qolinbofi va yung 20 ga undan to 50 dan yo 60 gacha xotinlar bor ki ishlaydilar ularga va masrufi kor. Kelajak rejalaringiz qanday? Shirkatni faoliyatini yana kengaytirish rejalaringiz bormi? Xo'p, shirkatniki hadafim borki inshaalloh sohasini ko'proq qilsam va shunaqamki endi 250 ta ayollar bor ki bu yerga ishlaydi ana shu bir qariyadan 2-3 qariyaga boyat bu shirkatni sohasini buzuqroq qilsam va hamchunon boyat shu yilda oxirigacha haqiqal 500 ta ayol meni shirkatimga boyat sap bo'lsinlar.